Tushunmadim. E, nima qilyapsan bu yerda? Assalomu alaykum aka, tuzumsiz? Ko'cha sevayotganligi uchun. Mana oti nima edi? Premier, Denov, Qumqo'rg'on, Sho'rchi, Sariosiyo, Uzun, Oltinsoydagi оптом chi akalar, Premier milliy brendi do'koni sizlarga xohlagan texnikalarni xohlagan количество da yetkazib berishadi. Undan tashqari, sizga yoqqan texnikani donaga sotib olsangiz ham, Denov shahar bo'yicha mutlaqo tekinga доставка qilib berishadi. Ey, nima qilyapsan? Ideya o'ylayapman, maylimi? Kun isib yotibdi, hatto sovuqda ideya qilib olay. Faqat обзор olmaymiz, e. Yoping, e. Premier brendidagi texnikalarga 3 yil заводской garantiya beriladi. Undan tashqari, konditsioner, холодильник, морозильник larni kompressorlariga 10 yildan 20 yilgacha garantiya berishadi. O'rtoqlar, manzil Shuni o'tib olay, og'ayni. Va, va, Uzr. Ha? Ha? Mashinaga qo'yishga oldim. Tushmaydi-ku. Mayli, uyga qo'yib yuboramiz, ja bo'lmasa. Manzil aytamizmi? Ha. Mana bu ko'cha Yangi bozor deyiladi. Hop. Mana bu Shuhrat magazini. Shuni ro'parasida, ya'ni chap qo'lda Premier do'kon. Dilbar to'yxona shuni tagida. Nomer ham qoldira qolaylik unda. Bo'ldi, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, yana ham ko'proq ma'lumot olasizlar. Joninglar sog' bo'lsin. Rahmat. Ketdi, bora qolaylik, tez tez. Ha, tashlab keta qol. Va bizani qon qonimiz singib ketgan-ku. Tashlab keta qol. Yo, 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 yo. Tashlab keta Yo, qol. yo, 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 yo.